Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli bilimga chanqoq muxlislari. Bugungi videomiz pashlovni boshqaruvchi mexanizmlarga bag'ishlangan bo'ladi. Ushbu videoga like bosish va podpisatsiya qilish esdan chiqarmaymiz. pH o'zi nima? pH bu suyuqliklarning muhitini belgilab beruvchi asosiy ko'rsatkich bo'lib, unga suyuqlikdagi vodorod ionlarining konsentratsiyasi ta'sir qiladi. Ya'ni suyuqlikda qancha vodorod ion konsentratsiyasi yuqori bo'lsa, muhit nordon tarafga yoki kislotali tarafga qarab siljiydi. Agar vodorod ionlarining konsentratsiyasi suyuqlikda kamayib ketsa, unda ishqoriy tarafga qarab siljiydi. pH atamasini birinchi bo'lib 1924-yilda Sorensen amaliyotga kirgizgan. U ximiyada masalalarni ishlash davrida bitta muammoga duch kelgan, ya'ni biologik suyuqlikdagi vodorod ionini konsentratsiyasi juda ham kichkinaligini aniqlagan. Va bu sonni soddalashtirish uchun u logarifmik formuladan foydalanishga qaror qilgan. Nimaga aynan logarifmik formula degan savol tug'ilishi mumkin? Buni tushuntirish uchun matematikani kursini eslaymiz, ya'ni 2 ning 3-chi darajasi 8 ga teng. Buni logarifm ko'rinishiga o'tkazadigan bo'lsak, 2 ning nechinchi darajasi 8 ga teng? 2 ning 3-chi darajasi. Ushbu holatga keltirgan, ya'ni 0.00000004 logaritmik holatga keltirish uchun bu to'g'ri minus 7 darajasi yoki logaritm minus 704 ga teng deb ko'rsatib bergan va ushbu sonni musbat holatga keltirish uchun minusni formulani qarama-qarshi tarafiga o'tkazgan. Va ushbu formulani vodorod ionlarini potensiali yoki kuchi potensial so'zidan p so'zini olib yoki kuch so'zidan power so'zidan olib 704 ga teng degan ko'rsatkich kiritgan. Ushbu manfiy logaritmik formula nimani bizga ko'rsatib beradi? Ushbu jadvalda vodorod ionlarini ko'pdan kamga qarab o'zgarib ketishini ko'rishimiz mumkin va bunda pH soni bilan solishtiramiz. Ya'ni suyuqlikda vodorod ionini konsentratsiyasi qanchalik yuqori bo'lsa, pH shuncha kichkina bo'ladi va muhit kislotali bo'ladi. Suyuqlikda vodorod ionini konsentratsiyasi qanchalik kam bo'lsa, bunda pH soni shuncha yuqori va muhit ishqoriy bo'ladi. Boyagi dastlab aytayotgan yana boyagiga qaytadigan bo'lsak, vodorod ionini konsentratsiyasi yuqori bo'lsa, pH shunchalik past bo'ladi, ya'ni muhit kislotali. Vodorod ionining konsentratsiyasi qanchalik past bo'lsa, pH shuncha yuqori bo'ladi va muhit ishqoriy bo'ladi, ya'ni qarama-qarshi bog'liqlikka ega. Har bir suyuqlikka o'zini pH'i bo'lgani kabi, qonni ham o'zini pH'i mavjud. Arterial qonning pH'i 735 dan 745 gacha bo'ladi, ya'ni kichkina diapazonga ega. Venoz qonda bo'lsa biroz pastroq, chunki modda almashinuvini oxirgi mahsulotlari hisobiga pH biroz kamroq bo'ladi, 731 dan 741 ga teng bo'ladi. Endi ushbu biologik suyuqliklarni pH'ini 0-1 ga o'zgarishi yurak qon tomiri va nafas tizimida o'zgarishlarga, 0-4 ga o'zgarishi bo'lsa hayot bilan chiqishmaydigan o'zgarishlar, ya'ni letal o'lim holatiga olib keluvchi o'zgarishlarga olib kelishi mumkin. Shu sababli agar 1 litr suvga 1 ml vodorod xloridni qo'shadigan bo'lsa, uni pH neytral 7 dan 4.7 ga o'zgaradi, ya'ni juda ham katta o'zgarishga olib keladi. Lekin agar biz 1 litr qonga 1 ml vodorod xloridni qo'shadigan bo'lsa, uni pH 7.4 dan bor yo'g'i 7.2 yoki 7.3 ga o'zgarishini ko'rishimiz mumkin. Bu nimadan dalolat beradi? Qonda maxsus pH doimiyligini, gomeostazini ushlab turuvchi sistemalar mavjud va bu sistemalarga qaysilar kiradi? Birinchisi bu qondagi buffer tizimli. Ikkinchisi buyraklar va o'pkalarni pH doimiyligini ushlab turishda ishtirok etishi va qon to'qima aro suyuqligi va hujayralar o'rtasida ion almashinuv, ya'ni uchta mexanizm pH
davomiyligini gomeostazni ushlab turishda ishtirok etuvchi asosiy mexanizmlar kiradi. Ularni hozir birma-bir ko'rib chiqamiz. Yuqorida aytganimizdek, pH ko'rsatkichlari biroz siljishi organizmda sezilarli o'zgarishlarga olib kelishi mumkin va shu sababli xuddi avtomashinalarda zarbani kamaytiruvchi old va orqa bamperlar yoki himoya yostiqlari bo'lgani kabi qonda ham ushbu yuzaga kelishi mumkin bo'lgan zarbalarni kamaytiruvchi maxsus buffer tizimlar bor. Bu buffer tizimi komponentlariga bikarbonat buffer tizimi, fosfat buffer tizimi, gemoglobin va oqsil buffer tizimi kiradi. Bularni birma-bir ko'rib chiqamiz. Bulardan birinchisi bikarbonat buffer tizimi ikkita qismdan iborat. Bu natriy gidrokarbonat ko'rinishida va digidrokarbonat ko'rinishida bo'ladi. Bunda organizmga kislota tushadigan bo'lsa, boya aytganimizdek, kislotani H+ ko'rinishida belgilaymiz, ishqorlanib bo'lsa OH ko'rinishida belgilaymiz. Kislota tushadigan bo'lsa, natriy gidrokarbonat bilan reaksiyaga kirishadi va digidrokarbonat hosil bo'ladi. Agarda ishqor tushadigan bo'lsa, digidrokarbonatimiz o'zidan bitta vodorodini beradi va gidrokarbonat hamda suv hosil bo'ladi. Va shu orqali ushbu bikarbonat tizimi organizmga kislota va ishqor tushgan taqdirda ham o'zini bufferlik, ya'ni himoya faoliyatini zararsizlantirish yo'li orqali ko'rsatadi. Ikkinchi buffer tizimimiz bu fosfat buffer tizimi. Fosfat buffer tizimi hujayra ichida va hujayra tashqarisida bo'lgani uchun u yerdagi ionlar bilan bog'lanadi. Hujayra tashqarisida natriyni konsentratsiyasi yuqori bo'lgani uchun natriy digidrofosfat ko'rinishida va natriy gidrofosfat ko'rinishida bo'ladi. Hujayra ichida kaliy ionlarining konsentratsiyasi yuqori bo'lganligi sababli kaliy digidrofosfat va kaliy gidrofosfat ko'rinishida bo'ladi. Va o'z navbatida organizmga ishqor yoki kislota ta'sir qilishiga qarab buffer tizimining u yoki bu qismi reaksiyaga kirishadi. Buni quyidagicha ko'rib chiqishimiz mumkin. Agarda ishqor ta'sir qiladigan bo'lsa natriy digidrofosfat, agarda kislota ta'sir qiladigan bo'lsa natriy gidrofosfat reaksiyaga kirishadi. Buni natijasida natriy gidrofosfat va suv hosil bo'ladi. Agar ishqor ta'sir qilsa, agar kislota ta'sir qiladigan bo'lsa natriy gidrofosfat o'ziga vodorod ionini biriktirib oladi va kislotani zararsizlantiradi. Xuddi shu reaksiya hujayrani ichida ham bo'lib o'tadi, faqatgina natriyning o'rnida kaliy joylashgan bo'ladi. Navbatdagi buffer tizimimiz bu gemoglobin buffer tizimi. Gemoglobin buffer tizimi ham ikkita holatda bo'ladi. Ya'ni to'qimalarga borib kislorodni bergandagi holati va o'pka to'qimasida o'ziga kislorodni biriktirib olganligi holati. U to'qimalarga borib o'zidagi kislorodni bergandan keyin u o'zini kuchsiz ishqor deb tutadi. O'ziga kislorodni biriktirib olgandan keyin kuchsiz kislota shaklida o'zini tutadi. Shu sababli kislota tushadigan bo'lsa gemoglobin o'ziga vodorod ionlarini biriktirib oladi va gidrogemoglobin holatiga o'tadi. Agarda ishqor qo'shiladigan bo'lsa qonga u o'zidagi vodorodni berib suv hosil qiladi va shu yo'l orqali kislota va ishqorlarni zararsizlantiradi. Va 4-chi buffer tizimimiz bu oqsil buffer tizimi. Oqsil biz bilganimizdek bu polipeptid zanjir va unda karboksil guruh va amino guruh bo'ladi. Agarda organizmga kislotalar tushadigan bo'lsa, kislotalar bilan amino guruh reaksiya kirishadi va
bunu zararsızlandıradı. Eğer de şorla düşedigen bosa, karboksil grup ozunu bitti, vaderodunu bir aradı. Ve şu yol orkali kislatları hem de işbarlı zararsızlandırır. Yani oksil bufer tizimde kislatları çöldüken burası amine grup, işbarlı çöldüken burası karboksil grup reaktif kırış orkali zararsızlandırış mekanizmi amelge aşırılır. Bufer tizimlerden taşkarı okke ve büyürekli kondigi payaşı normalizasyon kılış jarayonunda iştirak etdi. Bu kaysi mekanizmli orkali amelge aşırılır. Az okkim sağlık olup çıkabiyen bursu, barca organizmi hücreleri, hücreleri nefes alış cereyanıdır. Uzige kislarot duyutadı ve karbonat angidritte acilat çıkardı. Uşbu karbonat angidrit, eritrositlerle bağlanadı ve okke dokumasıge barıp, okke orkali çıkar varlı. Eğer de uşbu cereyan büzüledigen bursu, yok ki qonda karbonat angidritni konsentratsiyasi ortib ketadigan bo'lsa, u pH nordon kislotali tarafga qarab siljishiga olib kelishi mumkin. Bu qaysi mexanizm orqali amalga oshiriladi? Karbonat angidrit eritrositning ichidagi gemoglobin bilan bog'lanadi. Buning natijasida erkin vodorod iyonlarining konsentratsiyasi oshib, u qonga chiqishi mumkin va qondagi vodorod iyonlarining konsentratsiyasini oshirishi mumkin. Ikkinchi mexanizm karbonat angidrit eritrositning ichiga kirganda, eritrositning ichida maxsus karbongidraza fermenti bor. Ushbu ferment ta'sirida karbonat angidrit suv bilan reaksiyaga kirishadi va H2CO3 hosil bo'ladi. H2CO3 vodorod va H2CO2 dissotsiatsiya bo'ladi va yana ko'rganimizdek vodorod iyonlarining konsentratsiyasi oshadi. Va shu yo'l orqali o'pka gipervintilyatsiya, ya'ni tez-tez nafas olish va organizmdan karbonat angidritni tashqariga chiqarib yuborish orqali vodorod iyonlarining konsentratsiyasini kamaytiradi va pH normalizatsiya qilib turadi. pH davomiyligini ushlab turishda buyuraklarning roli ikkita vazifaga bo'linadi. Birinchisi bu bikarbonatni qayta reabsorbsiyasi va vodorod iyonlarining sekretsiyasi. Ushbu jarayonni batafsilroq ko'rib chiqsak. Koptok glomerulyar koptokchalar filtratsiyasi davomida birlamchi sidikka qondan bikarbonat va vodorod iyonlari ajralib chiqadi. Gidrokarbonat va vodorod iyonlari ajralib chiqadi. Va ular o'zaro reaksiyaga kirishib, suv va karbonat angidritni hosil qiladi. Suv va karbonat angidrit tubular hujayralariga qayta so'rilib, endi karbongidraza fermenti ta'sirida yana boshqatdan gidrokarbonat sintezi amalga oshadi va vodorod iyonlari sintezi amalga oshadi. Gidrokarbonat qayta qon tomir devoriga so'riladi, ya'ni qonga o'tadi. Ushbu jarayon iyonlar almashinuvi orqali amalga oshiriladi, ya'ni gidrokarbonat qon tomiriga o'tadi, qon tomiridagi xlor iyonlari bo'lsa tubular hujayralarini bo'shlig'iga o'tadi. Hosil bo'lgan vodorod iyoni bo'lsa birlamchi CD orqali tubular kanal bo'shlig'iga ajrab chiqqan natriyni o'rniga tubular bo'shliqqa o'tadi. Betdagi natriy bo'lsa tubular hujayralar ichiga kiradi, ya'ni ion almashinuv vodorod iyoniga natriy hujayralar ichiga kirdi va bu yerdagi vodorod iyoni endi birlamchi sidik bilan birga ajralib chiqayotgan natriy gidrofosfat bilan reaksiyaga kirishadi va natriy digidrofosfat hosil bo'ladi. Ushbu natriy digidrofosfat ko'rinishida vodorod iyonlari
organizmdan tashqari chiqara oladi siydu bilan birga. Yana bitta mexanizm bu aminokislotalarni dezaminlanish natijasida hosil bo'lgan amiak bilan birga vodorod ionlarini chiqarib olishi, ya'ni bunda glutamat alfa ketoglutaratga aylanadi. Ushbu reaksiya davomida amiak hosil bo'ladi. Amiak tubular hujayralar ichidagi vodorod bilan birga qo'shiladi va ammoniy tuzi hosil bo'ladi. Ammoniy tuzi kanalchalar bo'shlig'iga ajrab chiqadi va ammoniy ko'rinishida organizmdan sidik bilan birga tashqari chiqarib olinadi. Yuqorida aytayotganimizdek, buyrak bikarbonatni qayta reabsorbsiya qilish va vodorod ionlarini fosfat va ammoniy ko'rinishida sidu bilan chiqarib olish orqali organizmda pH davomiyligini ushlab turadi. pH davomiyligini ushlab turishda ishtirok etuvchi uchinchi mexanizm bu qon va to'qimalar hujayralarining o'rtasida ion almashinuv mexanizmi. Bunda agarda qonda vodorod ionlarining konsentratsiyasi oshib ketadigan bo'lsa, u bevosita hujayra va to'qimalarning ichiga kiradi va ushbu vodorod ionligi o'rniga hujayra va to'qimalardan magniy, kalsiy, kaliy, natriyga o'xshagan ionlar qonga o'tadi. Agarda vodorod ionlarining konsentratsiyasi qonda kamayib ketadigan bo'lsa, unda hujayra va to'qimalardan vodorod ioni qonga o'tadi. Qondagi minerallarimizni to'qimi va hujayralarga so'riladi va qonda ushbu minerallarni kamayib ketish kuzatiladi. Ushbu mavzuni biz kelasi leksiyalarimizda, ya'ni atsidoz va alkaloziga oid leksiyalarda batafsilroq ko'rib chiqamiz va ushbu videolarni ko'rish davomida sizlar bu mavzuni yanada chuqurroq anglab yetasiz. Barchaga e'tibor uchun katta rahmat. O'ylaymanki, bu video sizlarni o'qish va amaliyot davomiyligida asqotadi. Keyingi sonlarda ko'rishguncha xayr.